Salam Salam Studios kanali. Sonic 3 filmini ikkinchi treylerini chiqdi va nihoyat ijtimoiy tarmoqlarga albatta biroz kechikdim. Birinchi treylerga reaksiya ham dublyaj ham bor kanalda albatta o'tib ko'rishinglar mumkin. Albatta baho berasizlar deb umiddaman. Albatta Minecraft bilan ajral o'rgatuvchilarni o'tkazib yubordim. Ularga reaksiya ololmadim. Ajral o'rgatuvchilar ko'p narsa ochib berilmagan. U shunchaki teaser. Dublyaj qilib o'tganmiz. Albatta u ham podkastda paydo bo'ladi. O'tib ko'rishinglar mumkin. Qisqasi mayli. Nima bo'ladi? Minecraft kecha Minecraft birinchi teaser reaksiya olganman, ikkinchisi yaxshi nisbatan unga reaksiya olishdan ma'no yo'q. Chunki oddiygina, uni ustiga dublyaj ham qilib o'tirganim yo'q. Ko'rsa bo'ladigan film bo'ladi o'ylayman, komediya, lekin ko'ramiz. Keyingi yil chiqadi, o'shanda baho berib o'tamiz albatta. Hozircha man anaqa fikrim shu ikkita treyler haqida. Ajal o'rgatuvchilarni dublyaj qilamiz, albatta o'tib ko'rishlar mumkin, qisqagina ko'p emas. Bu treylerga ham dublyaj qilishimiz mumkin albatta, agar jamoa band bo'lmasa. Kelinglar ko'ramiz albatta bilan, lekin subtitr yo'q afsuski. Qo'ldan kelgancha tarjima qilaman albatta inglizcha. Inglizcha bo'yicha unaqa zo'r emasman, shuning uchun kelinglar boshlab qo'ya qolamiz. 3 2 1. Here we go. Showtime. What is this den of Uzr. Are you Detective Pikachu? He does look like a Pokemon. Pikachu, Pokemon. Atsuka. Xitoydan bilan Koreyadan bilmadim, lekin mavzur atsilka bo'ldi. Bolalar uchun hozir. It's time, Shadow. Shadow vashelik. We will have our revenge. But what good is a dastardly plot? U bilan sahna prem kino. If you can't conspire with family. Mana ikkita yovuz. Double your villains, double your fun. Ben hayron qoldim. Double. Last words. İkkita Eggman. Nice magic marble, real scary. Jami chali qo'rqinchli emas. That actually is real scary. Trick shot. Cha. Firma music. To jest halka. Maddie, we need your help on a super. Knuckles, do you mind? Oh. Ayla. Maddie, we need your help on a super dangerous top secret mission. We're in. Are you ready? Sahna salg'alatroq bo'ldi. We were born ready. All right, boys. En qanoti bor ekan, ne? To jest Tails. We've got dirt to do. Effect na bu effect. We can rule humanity. O'yin kelasidan keyin bor, kanon. There won't be anything left to rule. That is dark. Somebody better call Google Maps. Life's all about the choices we make. Oh, ana. Remember to listen to your heart. Oh, your passion. You make the right choice when matters the most. Oh, ana. One hedgehog to another. Who does your highlights? The more you talk, the harder I want to hit you. Oh. This ends now. Our destiny awaits. Oh. You are right about one thing. Epic. This ends now. Ya, bilin ko'proq ko'rsatmishlar sahnani. Bilin, vashe. Voy, voy, voy. Oxirgi sahna nima bo'ldi, men tushunmam. Uzr, unaqa yo'tal kelib qolar bir xilda. Bilmam, tomog'imga nima bo'ldi, kelinglar. Kadrma kadr tomosha qilamiz, tezroq. Chunki men bunaqa sahnadan keyin qisqasi bu mana filmi sal boshroq bo'ladi deb o'ylayman. Shunchaki aylanib yurishgan payt mana bu sahna ham boshi bo'ladi deb o'ylayman. Albatta detektiv Pikachu Pokemonga atsilka bo'ldi albatta, chunki sariq Tails Knuckles shunga kuldi. Albatta bu yosh bola uchun hazil, mayli endi. Mana reaksiyasi bu. Mana bu yerda уже hujum qilishyapti. Yo'q, bu pomon film boshi bo'lmaydi, adashdim. Mana bu film boshlog'i bo'lishi mumkin. O'tda uchalasi poyga o'ynayotgani balkim. Shunaqa bo'lyapti. Bu endi film uzog'i bilan o'rtaroq bo'lsa kerak. Chunki mana Eggman уже anaqalari robotlar albatta. Konnichiwa reaksiya bo'ldi shunaqa. Albatta bilmayman, bu shunchaki Xitoy, mana Aziya aziyatlarni jalb qilish uchun deb o'ylayman. Shunaqa qilishganki, shu ko'proq kassada yig'ish uchun. Shadow bilan sahnalab ham kino. Nimani hisobiga u bunaqa bo'lib qoladi, albatta qiz yoqatganiga deb o'ylayman, chunki do'sti bo'ladi. Buni uchalasini nima uchalasini tutib olishgan bilaman nimani. Shadow boshida bilasizlar, film birinchi treylerida
o'zar filmi deyapman. Bilsanglar, uchalasi shaharda olishgan paytda u uchalasini birdaniga hushdan ketkazadi i tutib kelishadi deb o'ylayman shuni hisobiga. Ha, ikkita Eggman uchratdi. Albatta bu buvasi yoki adasi, shunga hayronman. Adasi deyshti, kimdir buvasi deyshti. Buvasi bo'lishi mumkin emas chunki uje shuning uchun adasi bo'lsa kerak. Papa dedi-yu treyler, birinchi treylerda. Bu mana bunaqa shariklarni qatdan oldi hayronman. O'zini mana qanaqasi super Sonic ko'rmadik, super Shadow mana shuni filmga olib qo'yishgan. Mana joyida men hayron qolma, kak butti. Mana amitta. Qanaqadir shouga o'xshaydi kadr. Ну, мына камера и мына көтәрлешләре, белмеймен, қарағадыр. Шу жойы сал арзарра алынға бюджетни қарағадыр ғалатты. Ну, атак, мамы жойы, маным чешчеке пайгыны шатты, яна білмәді. Білмә деш кейін, фильм чықса біламыз. Бұяда немеге бұлы, бұтты как бұтты ойын чақтырған оқшиды. Остынам, ойын чақтырған оқшиды, ғалатты, қымылымай апты, білмә? Или шунчаки, марионеткамы ғалатты. Qimillamay turibdi. Come on, Grandaddy-o. Nima qimillamayapti nima? Bola hali tayyor emasmi grafika? Bilmayman, g'alati. Ila shunchaki. Qimillamay turishibdi-da qisqasi, mayli. Просто effektdan chiqish uchun, effekt. Xo'p, bu karabel, xo'p, tushundim. Lekin men masal g'alatroq bo'ldi, mana shu joyi bilmayman, negada xunik. Kripova dedi-yu, Kripova. With Shadow's power. Normal. Men ham esa sahna o'zgargan, uje ko'zi priyam qonga to'lgandek yuguratdi o'zi ham. Bu qanaqadir xalqadan orasida yuguratdi, bilsanglar, mana. Nimadir energiya berish uchun mana bular turibdi. Albatta kiyim kanon va nihoyat. Nubotda Eggmanni qonni bilmayapti, bilsanglar, ammo klassik Jim Carrey o'ynagan bahor, anamcha. Lekin ikkalasini kiyim bir xil tutasiz. Oq, ikkalasi kanon qisqasi. Motor serial ko'rmaganman, multserial bilaman. Noutda lekin Eggmanning otasi haqida uncha xabarim yo'q. Bilamanki bor, uni ham kiyimi oq bilaman. Shadow uni ustiga ham. Mamittachi Xiramak manimcha. Bilaman Xiramak, просто sal bilinib qolgan, lekin grafika yaxshi. Yo, yomon emas, yomon emas. Mamitta ham, mana hamta turishibdi, mana. Oy bizgani, voy mamma. Вообще масштаб, шунақанги масштаб, ой, блин. Мана-мана қиз. Ана шу қиз билан дўст бўлади, кейин уни ёқатади, нима? О, мана-мана уже. Уже мана эславатди. О, лекин Киану Ривз, блин, шунақанги образга тушди. Биласизлар, овоз беради Киану Ривз, тўғриғи. А, майли де. Чунки биринчи қисмда Киану Ривзга отсылка бўлган, блин, эсилади Киану Ривз, Киану Ривз. Mana pistoletda to'pponcha bilan albatta i mototsiklda prям мужик. Shanghaymi qattadir urushadi deb o'ylayman, shuni aytaman, ko'proq aziyatlarni jalb qilish uchun xitoyliklar, koreyslarni u mamda ham. Ну, final bu уже bilan turibdi. Mana Eggman final, vulqon, jang, action уже bu yoqqa final. Ana, lekin yangi yilga taqalgani uchun menimcha mana sahna, ana adasi naqa Santa. Bu nimaga kerak? Ular nima qotdi? Shunchaki marketing ustiga sakragan. G. Ularni uyi bo'lsa-ga chunki G i ikkitagina paypoq turibdi. Nimayli, qisqasi. Mana shu joyda to'xtatamiz. Albatta treyler yoqqan bo'lsa, kommentariya yozib qoldiring, albatta like, sizlarga reaksiya yoqqan bo'lsa, albatta treyler yoqqan bo'lsa, albatta like. Like bosishni unutmanglar, kanalga obuna bo'ling, like bosing qo'rqish tumasin. Bosing boshqa videoni o'tkazib bormaslik uchun. Albatta Telegram kanalga obuna bo'lishni ham unutmang. Silkosda qoldiraman. Bu Plus Studios kanali edi. Xayr, salomat bo'ling.